Pandemiya boshlangandan so'ng butun dunyoda bo'lgani kabi O'zbekistonda ham bir qator karantin cheklovlari e'lon qilingan edi. Ayni paytda esa mamlakatimiz iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlari barqaror ishlashini ta'minlash hamda fuqarolarning daromadlari pasayib ketishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida asta-sekinlik bilan iqtisodiyotning bir qator yo'nalishlari faoliyatiga ruxsat berilmoqda. 24 aprel kuni bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishda ham davlatimiz rahbari viloyatlar hokimlariga kasallik yuqtirish xavfi yuqori, o'rta va past darajada bo'lgan tuman hamda faoliyat turlarini tahlil qilib, karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yumshatish bo'yicha topshiriq berdi. Xo'sh, bu borada dunyoda vaziyat qanday? Navbatdagi lavhamizda aynan shu haqda so'z yuritamiz. Koronavirus pandemiyasi e'lon qilinganidan so'ng butun dunyo mamlakatlari birin-ketin bir qator cheklovlarni e'lon qilishni boshlagan edilar. Barcha tadbirlar birinchi navbatda fuqarolarni himoya qilish maqsadida joriy qilingan. Shu bilan birga ushbu cheklovlar minglab tadbirkorlarning bankrot bo'lishiga sabab bo'ldi. Ko'chalarda avtomobillar harakati cheklandi. Ommaviy tadbirlar, jumladan xalqaro sport musobaqalari bekor qilindi. Mutaxassislarning fikricha, koronavirus ketidan paydo bo'lgan iqtisodiy oqibatlar COVID-19 dan ham battardir. Joriy qilingan cheklovlar oqibatida dunyo iqtisodiyoti keyingi 2 yil ichida 5 trillion dollarga teng mablag'ini qo'ldan boy berishi mumkin. Ko'plab rivojlanayotgan davlatlarning iqtisodiy o'sish ko'rsatkichlari esa nisbiy suratni namoyon etadi. Fitch xalqaro reyting agentligi hafta boshida global yalpi ichki mahsulot joriy yilda 3.9% ga pasayishini taxmin qilishini yozgan edi. Agarda bu prognoz to'g'ri chiqsa, global inqiroz ko'lami urushdan keyingi davrdagi eng chuqur inqiroz bo'lishi mumkin. Agarda vaziyat tezroq o'zgarmasa, cheklovlar oqibatidagi inqiroz ko'lami ortib boraveradi. Oxirgi 40 kun ichidagi hayot ko'pchilik uchun oson bo'lmadi. Ammo insoniyat jipslashib, mas'uliyatni bo'yniga olishga harakat qildi. Natijada bir qator davlatlarda kasallanish holatlari oxirgi kunlarda asta-sekinlik bilan pastlay boshladi. Hukumatlar esa iqtisodiy faollikni tiklash hamda pandemiyadan so'ng iqtisodiy oqibatlarning keskinlashuvini oldini olish maqsadida ko'plab cheklovlarni yumshatishni boshladi. Австрия. Австрия hukumati inqirozdan tezroq qutulishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi. Hukumat kansleri epidemiyadan keyin normal hayotga qaytish rejasini jamoatchilikka taqdim etdi. U inqirozdan imkon qadar tezroq chiqib, har bir ish joyi uchun kurashish niyatida ekanini aytdi. Karantin davrida Avstriyada ishsizlik darajasi urushdan keyingi davrni eslatmoqda. Ishsizlar soni 500,000 yetdi. Mamlakatda 14 apreldan boshlab maydoni 400 kvadrat metrgacha bo'lgan kichik do'konlar ochildi. Ularning asosiy vazifasi ijtimoiy masofa qoidalariga rioya qilishdir. Bundan tashqari bog'bonchilik bozorlari va xo'jalik mollari do'konlari ham ishga tushdi. 1-maydan boshlab esa barcha do'konlar va savdo markazlari o'z faoliyatini davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. May oyi o'rtalariga kelib hukumat mehmonxonalar va restoranlarni ochishni rejalashtirdi. Germaniya. Germaniya Milliy Fanlar Akademiyasi aprel oyi o'rtalaridan boshlab boshlang'ich va o'rta maktab sinflarini asta-sekin ochishni tavsiya qilgan edi. Bugungi kunga kelib, kichik do'konlar, kitob do'konlari hamda velosiped do'konlariga faoliyatni tiklashga ruxsat etildi. Chexiya. Navbatdagi mamlakat Chexiya Respublikasi bo'lib, u yerda ham odamlarga toza havoda yakka tartibda sport bilan shug'ullanishga hamda do'konlarga borishga ruxsat berildi. Bu ham hammasi emas. Hukumat kasallanish holatlari pasayganini inobatga olib, kuni kecha kutilmaganda fuqarolarga chet elga chiqishga ruxsat berdi. Aytish lozimki, Chexiya Respublikasi Yevropa ittifoqida birinchilardan bo'lib qattiq cheklash chora-tadbirlarini joriy qilgan edi. Mamlakatda 9 apreldan boshlab golf, tennis va boshqa sport turlari bilan shug'ullanishga ruxsat etildi. Shuningdek, xo'jalik mollari, velosiped va bog'bonchilik do'konlari o'z faoliyatini qayta boshladilar. 20 apreldan boshlab fermerlik bozorlari, hunarmandchilik ustaxonalari va avtosalonlar ham ochildi. 10 kishidan ko'p bo'lmagan to'y marosimlariga ham ruxsat etildi. 25-maydan keyin mehmonxonalar, muzeylar, sartaroshxonalar, galereyalar va restoranlar o'z mijozlarini qabul qilishlari mumkin bo'ladi. Yirik savdo markazlari esa 8 iyundan keyin ochiladi. Ammo odamlar orasidagi ijtimoiy
masofa hamda gigiyenaga amal qilish qoidalari o'z kuchini yo'qotmaydi. Mijozlar orasida minimal masofa 2 metrdan kam bo'lmasligi lozim. Daniya. Cheklovlarni yumshatgan davlatlar qatoridan Daniya ham o'rin olgan. Mamlakat bosh vaziri Matt Fredriksen 6-aprelda koronavirusni to'xtatish uchun kiritilgan cheklov choralarini bosqichma-bosqich kamaytirishini e'lon qildi. Bog'chalar va maktablar 15-apreldan boshlab o'z eshiklarini yana ochdi. Barcha qayta ochilgan binolar tez-tez dezinfeksiya qilib turilishi shart va ijtimoiy masofa qoidalariga amal qilishlari lozim bo'ladi. Iloji bo'lsa, darslarni tashqarida ochiq havoda o'tkazish tavsiya etildi. Ehtimol kelgusi oyning o'rtalaridan boshlab mamlakatda hayot odatiy yo'nalishga kichik qadamlar bilan qaytadi. Norvegiya. Norvegiya bosh vaziri Erna Solberg esa mamlakat karantinni asta-sekin yumshatishini aytdi va bu yo'nalishda muayyan harakatlar allaqachon yo'lga qo'yildi. 20-apreldan boshlab bolalar bog'chalari faoliyati qayta tiklandi. Keyingi haftadan boshlab esa boshlang'ich va o'rta maktablar, universitetlar, kasb-hunar kollejlari talabalar uchun o'z eshiklarini ochadi. 27-apreldan boshlab sanitariya me'yorlariga muvofiq go'zallik salonlari va sartaroshxonalar ham ochiladi. Italiya. Italiya bosh vaziri Giuseppe Conte uning mamlakati aprel oyining oxiriga qadar karantin choralarini yumshatishi mumkinligini aytdi. Hozirda bu mamlakat infeksiyadan vafot etganlar soni bo'yicha AQShdan keyin 2-o'rinda turibdi. Conte'ning so'zlariga ko'ra, eng avval o'z faoliyatini davom ettirishi zarur bo'lgan sohalar aniqlanib olishi lozim. Shundan keyin bir to'xtamga kelish mumkin bo'ladi. Italiyada bu masala ko'proq provinsiyalarga bog'liq. Lombardiya epidemiyaning markazlaridan biri bo'lib, yaqin kelajakda u yerdagi aholi ham odatiy hayot tarziga qaytishi kutilmoqda. Mamlakatda oziq-ovqat bozorlari, qurilish xomashyo do'konlari va avtomobillarni yuvish markazlari ochildi. Ba'zi hududlarda ochiq havoda sport bilan shug'ullanish mumkin. Bolalar kiyimlari va kitob do'konlari ham o'z ishini boshladi. Dubay. Cheklovlar nafaqat Yevropada, balki boshqa mamlakatlarda ham asta-sekinlik bilan yumshatilmoqda. Dubay hukumati aholiga 24-apreldan boshlab ertalab soat 6:00 dan kechqurun soat 22:00 gacha ko'chalarda harakat qilishga ruxsat berdi. Ushbu choralar qat'iy ogohlantirish va profilaktika choralarini davom ettirishni ta'minlash bilan birga harakat erkinligini oshirishga imkon beradi. Jamoat transporti, restoranlar va kafelar, chakana va ulgurji sektorlar hamda ta'mirlash ustaxonalariga muayyan sharoitlarda ishlash ruxsat etiladi. Mehmonxonalar, hovuzlar, sport zallari, saunalar va massaj xonalarini ochmasdan o'z faoliyatlarini tiklashlari mumkin. Taksichilar esa 2 kishidan ortiq yo'lovchini olmagan holda faoliyatlarini davom ettiradilar. Xulosa o'rnida aytish lozimki, cheklovlar o'z-o'zidan yumshamaydi hamda kasallanish holatlari o'z-o'zidan kamaymaydi. Bunday bo'lishi uchun fuqarolar hukumat ko'rsatmalariga qat'iy rioya qilishlari va mas'uliyatni unutmasliklari talab etiladi.